Assalomu alaykum aka ukalar, kabutar ishqibozlari. Bugun 17 aprel 2025 yil payshanba kuni Soy bozordamiz. Mana bitta nar turibdi. Chiroyli nar ekan shu. Bu nar kimda akalar? Beka. Beka mana nar nechi pul? 1,5 million. Nomeringiz nechi? Beka, nomeringiz nechi? 91lik. Aha. 77 74. Necha picha kami bor a? Unda kami bor. Mana chiroyli nar ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasiz. O, chilmodan nechi pul? 600 mingdan. Bozoringizni bersin aka. Qizil hakkalar u lahmashga ekan. Bu hakkalar kimdan hakkalar? Egasi yo'q ekan. Nomerini olib qo'yamiz oldik. Ro'shalar. Buni ham egasi yo'q. Bular egasi ketib qoldi hozirgi bola edi. Sizdanmiki? Ha, bular. Nechi puldan bular? Jup 4 million aka. Jupi 4 million. Qo'shdi, rosa chiroyli ekan mana shu qo'shdi. Bu modami shu? Moda. Moda. Chiroyli moda ekan. Qo'shtiqlar bor. Telefon nomeringiz nechi aka? Gapinglarni bering. 94 94 131 13. 131 13. Qiziqqanlar aloqa. Uyda bormi yana boshqa? Bozoringiz bersin. Bular nechi puldan narxlari aka? Bularchi? Bu moda ekan a bu? Nar. Mola mallachi? Ma. Nechi pul bu? 500 dollar. Monarchi aka? Nomeringiz nechi aka? 93lik ha. 048. Bozoringizni bersin aka. Sochlar sher aka sizdanmi? Nech puldan? 1,5 milliondan kam bor. Telefon nomeringiz nechi? Aha. 367 98 11. Bozoringizni bersin aka. Bular sizdanmi? Bular ham. Bular nechi pul? Ha? 1 milliondan kami bor. Hozirgi nomer aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin aka. Sizlar. Assalomu alaykum. Rahmatulloh aka. Sog'ligingiz charchamayapsizmi? Xonadonlar tinchmi aka? Sizdanmi? Rahmatulloh aka. Bular nechi puldan? Modasi 300, nari 500. Modasi 300, nari 500. Chiroyli ekan mana shu. Gap yo'q. Telefon nomeringiz nechi rahmatulloh? 90 573 29 29. Bozoringizni bersin aka. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat katta sizga. Qizil toshlar, chinnilar. Bular ham sizdanmi rahmatulloh aka? Hayotbek aka. Ha, ketib qolibdi. Ketib. Hammasi 500 dollar. 500 dollardan. Hayotbek akani taniganlar bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli kaptarlar ekan bular. Qodir akamdan. Qodir aka bular nechi puldan? Ular nechi pul? Nima kaptar bu? Ular nechi kaptarlar? 200dan hammasi. 200 dan hammasi. Juvoni 1,5 million. Telefon nomeringiz nechi Arobniki? 93 060 54 58. 458 qiziqqanlar. Bularchi? Bular olinni sotadi. Oldi 200 dollar. Mana buni olib 200 qo'yasiz. dollar. Olganga ham, sotganga ham baraka bersin. Qashinchi Mallavosh. Olindimi bu? Sotiladi. Sotiladi. Nech pul buni? Arobniki nech pul bu? 150 dollar. 150 dollar. Hozirgi nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersin. Ukalar mana nar bilan mana ondan alohida olib qo'yapmiz bular. Past lekin. Mana narda nech pul mana nar? 300 dollar. Bu yo'q edi hozir olganda syomkada videoda yo'q edi. Hozir tashladi. Mo modamidi? Bu nech pul dedingiz buni? 300 dollar. 300 dollar. Telefon nomeri bor boshida olindi. Aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli ekan. Gap yo'q ekan. Chiroyli moda ekan. Chiroyli moda ekan. Bozoringizni bersin aka. O qizil tosh kimdan ekan? Egasi yo'q. Egasi yo'q. Mo qo'shnilar kimdan? Nechi puldan ekan aka? 1,5 milliondan. Bola modachi? 1 million ekan. Telefon nomeringiz nechi hozir aka? 99 517 73 95 a? Bozoringizni bersan aka. Chiroyli ekan katta. Bu hakkalar nech pul? Nech puldan ekan hakkalar? 200 dollar. Telefon nomeringiz nechi hozir aka? 93 li ha. 001 38 04 ha. Bozoringizni bersin. Mana moda bir sutga uch olar ekan. Bir sutga. Uch olar ekan. Javob berar ekan ha, ki bir sutga uch ekan, javob ekan. Tumshug'i sirtqanda qonab ketib qolibmiz. Ha. Narxi nech bu narxi? 500 ming. Nomeringiz nechi? 90lik Aha. 541 541 43 63. Bozoringizni bersin. Uchiradiganlarga bir sutga uchar ekan, javob ekan. Bular kimda? Nech puldan ekan narxlari? Nech pul? 800 dollar jupi oqlardi. Telefon nomeringiz nechi? Nomeringiz nechi? 90 li ha. 525 78 78 10. Hakka nech pul buni? 500 ming. Narmi? Bozoringizni bersin aka. Ochillar kimda? Bizdan sotildi. Sotildimi Iqror aka? Nech pulga ketdi masjid? 1 millionga berdi. 1 millionga berdingizmi? Chiroyli chilla ekan a? Gap yo'q. Mana mana juvona nechi pul? Nari juvonani 300 dollar deyapti. Juvonani 300 dollar. Beramiz. 300 ga berar ekan. Ha. Bu telefon nomeri bormi hozir aka? Ha, sotilib ketibdi bu. Sotganga ham, olganga ham baraka bersin. Iqror aka mollar ham sizdan. Bular narxi nechi pul? 400 dollar. 400 dollar. Buchi 300 dollar. 200 dollar. 200 dollar. Moda shekilli bu. Bu serpar ekan a nari? Ha, serpar. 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 Ha, serpar, do'nglar, serpar. Bu Chinnilar. chinnilar bular nechi puldan? 2 million. Jupi 2,5 2 million, million. 2,5. 2,5 million. Mana 2 million ko'raman. To'g'ri. Telefon bular ham sizdan a? Bu bu narchi? Nar. Nechi pul? 400 dollar. 400 dollar. Chiroyli nar ekan. Bularchi? 300 dollar, mana 1,5 million. 1,5 million. Telefon nomeringizni nechi? 97 044 39 00. 39 00. Bozoringizni bersin. Bular kimda? Egasi mashinada aka. Chama Mo'min akamdan shekilliga. Mo'min akamdan a? Mo'min aka. Moda. Mo'min aka. Nechi pul narxi? Sotilmaydi, olindi. Ha, olindi. Sir bo'lmasa nechi pulga olindi? 400 ming. To'g'ri, gap yo'q. Bu bular nechi pul? 2,5 million. 2,5 million. Nomeringiz nechi, Mo'min? 91 487 52 70. Bozoringizni bersin. Chindan ha. Chindan nechi pul bu? Bu ham sizda. U ham meni. Narxi nechi pul? 1 millionga beramiz. 1 millionga beramiz. Mallavozchi. Allovosh narx. Nechi? 500 ming so'm. Xo'rozaq. Bularchi, bular kimdan ekan? Nechi pul narxi bular aka? 2,5 million kami bor aka. Jup ekan a? Jup tayyor, uchma tayyor. Uchiryapsizmi aka bularni? Yo'q, hozir uchmayapti. Setiradi. Hayır, ha. Telefon nomeringiz nechi? 88 Aha, 450 49 50. 49 50. Bozoringizni bersin aka. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Aka ukalar. Bular Hozir aka sizdanmi? Sizdan, ha, tuzukmisiz aka? Sog'liq yaxshi. Bularni narxi nechi pul bularni? Har xil o'ziga qarab. Mo narxi nechi pul mashina? 1 million. 1 million. O, modachi. Bularchi? Ha, 400 ming. Ha. Mana ham 400, Aha. 800. 800 ming so'm. Telefon nomeringiz nechi? 94lik. 94. 88 40 57. 40 57. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Bular kimdan ekan? Bizdan Hakka nechi pul? aka 1 million deyapmiz aka. Bu modami? Moda. U ham 1 million xo'roz 100 dollar deyapmiz. Telefon nomeringiz nechi hozir aka? Ha? Telefon nomeringiz nechi? Nechi nomering? 90 529 17 53. Mana modami? Öyle moda deyapti buni, nar deyapti. Nima? Saylagan ko'rma, narigi nar. Ana. Qizil to'shna. Bozoringizni bersa, qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Mana nar sizdanmi aka? Nar sizdan. Bu nar nechi pul aka? Nar nechi pul ekan nar? Ha, 1 million. 1 million. Molar modami? Bular nechi puldan? 200 dollar bu. Ha. 150 narigi. Telefon nomeringiz nechi? 90lik. Aha. 217 Ha. 51 51 06. Qiziqqanlar. Bozoringizni bersin aka. O'xshagan mashinasi bor edi. Kimdan aka? Qancha qoldi o'zi? 5 kilometr. Hozir akamdan. 5 kilometr yur. 150 dollar deyaptimi? Yoki sizlar ketaveringlar dedi. Qaytaman dedim. Ya biz ham qaytamiz deb uchlarimiz pastga tushuvdik. Xo'sh tog'a. Telefon nomeringiz nechi? Hozir aka. 448 64 48. 34 48. Yerda ko'rsak bo'ladi. Bozoringizni bersin. Paypaqlarini Bu tomonga ham o'tishga harakat qildik. Mana bu kaptarlar kimdan aka? Mana nechi pul mana shu juvona? Juvonani 700 mingga bermadim dedi. Narx chiqyaptimi? Narx chiqyapti. 1 millionga beraman shu. Mana bularchi? Har saraganni ko'rgandi. Uni moda, narigi moda uka. Ha, nechi puldan bular? Ha? Nechi puldan? 500 mingga beraman mana mana. Ha. Ha. Ha 1 million, mana 1 million. Mana 1 millionga beraman. Nomeringiz nechi? Aka. Shuminligi ham Telefon nomeringiz. Nasib chiqa, har bozor. Har bozor shu yerda ekan. Telefon nomeri yo'q ekan. Bos. Sizi kimdan sizi? 500 ming. Sizi bu nar ekan ha bu. Na, na. Bu narim odam buni. Bozorda ekan aka. 150 ga beramiz. Bular kimdan aka? Bu qorazon nechi pul? 500 ming deyapti. 500 ming. Narmi? Nar, nar. Bular oqlarchi? Oqlar 1 milliondan deyapti. 1 milliondan yurtlar. Aka-ukalar, endi bu yog'i endi Andijon kaptarlari oz ekan, o'tmadi. O'tmadi. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Kanalimizni kuzatib boringlar. Sog' bo'linglar.